Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Siz Jasur Musofirlar kanalini kuzatib boryapsiz. Sizlar bilan men Jasurbek. Kanalimda yangimisiz, demak obuna bo'ling. Barcha videolar sizlar uchun. Obuna bo'ldingizmi? Rahmat. Demak, videoni boshladik. Agar yuragingiz bo'sh bo'lsa, bir emotsiyaga berilib ketadigan bo'lsangiz, bu videoni ko'rmaganingiz ma'qul. Men bu suratdagi ko'rib turgan yigit ismi Quvonchbek. Bu yigit Yekaterinburg shahrida bo'lgan. O'z onasini foyi kallasini qanaqa qilib olgan bo'lsa, shunaqa qilib kallani olib, kallani boshqa yoqqa otib o'rib, tanani boshqa yoqqa tashlab ketgan. Bu bola bilmayman, ko'pchilik aytayapti Qirg'izistondan deyapti. Ko'pchilik aytayapti O'zbekistondan deyapti. Bilganlar обязательно kommentariyga yozib qoldiringlar. Tergov qilish jarayonida bu boladan so'raganda, nima uchun o'ldirding o'z onangni? Nima sabab bo'ldi? Sen nima majbur qildi desa, onam meni haqoratladi. Onam meni masalan tug'masdan abort qilib ham bo'lar ekan deb meni juda haligi kamsitdi. Keyin menga bu gaplar botib ketdi. Va men o'zimni tutib tura olmasdan qo'rqitaman deb pichoq oldim. Shu pichoq bilan urganimda bo'yniga tegdi. Men o'zi anaqamni yo'qotib qo'ydim. Psixologik anaqa bo'lib, mazam qochdi, qarochi kallani uzdim dedi. Tezda mobil ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistonning istalgan Uzcard va Humo kartalariga yaxshi kurslarda pul o'tkazmalarini amalga oshirish mumkin. Undan tashqari, ilovamizda yaqinlaringizni telefon raqami orqali ham pul o'tkazmalarini yuborishingiz va ularni xursand qilishingiz mumkin. Tezda aynan siz uchun yaratilgan dastur. Aytib beryapti bu yigit. Astagfirullah. Alloh rahmat qilgan bo'lsin, bu ayol agar musulmon bo'lsa, buni onasi bu yigit endi ancha 20 yilgacha chiqmaydi. Bu videoni qilishimdan maqsad nima bilasizlarmi? Hozirgi biz ayollarimiz ya itdan tarqigan, ya haromdan bo'lgan iflos deb o'zini bolasini uradi-yu. Shu narsani oqibatidan bu narsalar kelib chiqadi. Psixologik travmalardan kelib chiqadi. Bu odam o'ldirish, yo bir odamga ziyon yetkazish bu narsalar yoshligida travma bo'lib qolgan. Nabarot farzandlaringni otam bolam, yaxshi asal qizim, ay shirin qizim deb chiroyli qilib tarbiya qilish kerak. Hali tug'masam bo'lar ekan, abort qildirib yuborsam bo'lar ekan, boshqa emas. O'z kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Nimadan bu kelib chiqqanligini.